kızım kelte yedi, lakin devlet fayda gördü. Bizge hiç kanaka onun faydası bu madde. Bizge kigenge, ham masu uzun ulit ke soğalar. İşitmedi, kulaklar kar ki, kuzlar kör bo paladı. Bollar da bakış gereğini makul. Rahmat aka şunca izlep gibisiz. Uyucaydan kümlüm tuğ atabeyke, sizge uzundan kubrak işanımın. Borsak hamda alıp Gulmurat kelmaydi. Menimcha shu el yurtdan uyalgani uchun kelmaydim, o'g'lini jo'natadi. Shu eshik og'ziga kiritganda ham so'kadi bizga qarab. Har xil gaplarni gapir. Nima men uni xotinimidim, nima men uni singlisimidim, otasini kaltaklagani yetadi menga sherdagilar ham bir og'iz gapirmaydi. Mana shu yil yashamadinglar, o'sha ketishdan necha yil ketdi? 5 yil ketdi. Endi ko'rindimi bolalari ko'ziga? Qayerdagi bir ayolni olib to'g'rimi, noto'g'rimi xudo biladi. Gunohiga botmaymanu, meni uyimga yashatirishga nima haqqi bor? Meni al zaksim kesilgani. Mana hozir yangi uy qurilyapti sizlarga. Hozir o'sha uyni qurib bo'lgandan keyin pullarini to'lab, muhsa qilib, sizni nomingizga aformat qilishimiz kerak. O'sha sizni nomingizga aformat qilishdan oldin siz zaksni kesishingiz kerak. Avvalo nima qilgan bo'lsa, o'zini holati bo'yicha, o'zini qilgan ishi bo'yicha, qilgan amali bo'yicha mana xudo ko'rsatdi. Mitojaga tegib ketganda o'lim bo'lgandachi. Otabek u odam o'lsa ham bu dunyoliklar yordam bermaydi. Mana o'lganda nari berib qolimda to'g'risini aytsam, yordam bermadi. Murojaat qildik masalan. Arzo bordi, yirtib otdi betiga uchastka voy, bo'yniga olmaydi. Haqiqiy inson o'zi ekan dedim. Sud ham o'zi, sudya ham o'zi, hokim ham o'zi, hammasi Otabek aka ekan dedim. U darajada. Yo'q, to'g'ri. Nima deysiz? 2 yildan beri yordam bermagan. Eşik mi eşik yürüdük, yordam vermedik hiç kim. Topu topu. Ben mesela şunu edip düşündüm. Bugün ben mesela şu kapta ettim. Uşanca ettim mi? Bu uçaskı oya nasıl hani kamiga abarım karşısında. Fak şokana gidiyorlaştırmak için oldu. Ammam da iyi dedi mi? Bilmiyim, ammam da iyi dedi mi? Ammam da iyi dedi şekil. Şeri kıvırt yerine turgan mı hatunum bilen dedi. Yol o uçaskı var ki minden meydeye kağıt evi ki. Agar dedi siz şimdi kapırıyorsanız sizlerden çıkar var mı? Sizge. Men aytdim. Nima uchun dedim? Uni dedim. Ko'zingiz o'ngidan haqorat qilyapsiz deb mana qizim. Ay, ko'z o'ngingizda haqorat qilyapti deb. Nima uchun men chiqarib yuborarsak, aka dedim. Bu nima degani dedim. Men tushunmadim dedim. Assalomu alaykum. Bizni eshitib turgan barcha-barchaga salom. Assalomu alaykum demoqchiman. Mana bugün bizde işimiz bu işe yana Otabek aka bizde daha üyimizge uzlar taşırıp buyurdular. Uzu keldi mesela. Bizde sarson bo'lmasin şu ikkita opa deyip. Bizde işimiz haliyem tükkanı yok. Mesela oddiy gina bir moddiy manavi zararda undirish haqida sudga murojaat qilganimizda shuni o'zi uchun sudya bizde 3-4 oy yugurtirdi. Aka, qaysi biri noto'g'ri? Biz tushunmaymiz, yozib bering deb yozib olib ketsak ham darji. Yana aytgan hujjatini olib borsak, yanaki aytayaptiki, yana bu yo'q edi, u yo'q edi deyapti. U ham mayli, u hali ko'rilgani yo'q. Yana ular o'zlari sudga bergan ekan bizni, uy joyni bo'shatish haqida, narsalarni olsin, uyni bo'shatsin deb. Sudga Xandal Gulmurod zo'ravonni o'zi kelmay, o'g'lini jo'natgan. Hatto sud zalida bizni haqorat qildi. Hiç kim işlese demedi, lekin bizi haqorat qildi. Şerde ham. Qizimni kalta yegani davlatga foyda bo'ldi. Ularga u Xandal Gulmurod 12 million jarima to'ladi. Lekin bizga kelganda hamma o'lgan. Hech kim bironta kishi ahvoling nima demaydi, holing nima demaydi. Qizim kalta yedi, lekin davlat foyda ko'rdi. Bizga hech qanaqa uni foydasi bo'lmadi. Bizga kelganga hammasi o'zini o'likka savoladi. Eshitmaydi, quloqlari karki, ko'zlari ko'r bo'lib qoladi. Biz eshigidan boraveramiz, qatnayveramiz, qatnayveramiz. O'sha holat, o'sha holat. Qachonki ijtimoiy tarmoqqa chiqsa, ginaki ahvoling nima deyishi mumkin. Ey, bularni ishi endi kimga ham kerak? Bular bizga endi yordam bermaymiz deb o'zlaricha aytayotganmi? Yo bularni bir ana qiladigan odami yo'q, yo bularni kuchi hech narsaga yetmaydi deb o'yladimi? Haqiqatan bizni kuchimiz hech narsaga yetmaydi. Biz murojaat qiladigan, masalan, fuqarolik sudiga murojaat qildik. Masalan, hokim bo'g'iga murojaat qildik. Hech qanday foyda yo'q. Uy masalasida ham, boshqa masalada ham. Otabek aka aytdiki, mayli, davlat hisobiga ham qo'yib beraylik, opa. Siz ham mayli, sabr qilib turing-chi. Ha, biron ularam bilan chora ko'rar-da deb
aytgandi ki mana shu kungacha sabr qilib turibmiz, lekin umuman bir foydasi yo'qda. Kimga nima deyishingizni ham bilmaysiz. Faqatgina borsak aldab jo'natadi. Ha, bugun bo'ladi, erta bo'ladi. Oddiygina bir ishga kiritish masalasini ham ko'rmadi. O'sha vaqtda keldi hammasi. Nima yordam kerak, nima kerak dedi. Bir marta keldik, boshqa qaytib hech kim bormadi. Faqat biz qatnayapmiz eshigidan. Avvalambor assalomu alaykum, hurmatli YouTube tomoshabinlari hamda mening obunachilarim, kuzatuvchilarim. Bugun mana Surxondaryo viloyatining Denov tumaniga yana tashrif buyurdik. Tashrifimizning boisi bugun mana opa bilan rosa gaplashamiz, har kun telefonlashamiz, dardlashamiz, udiymiz, budiymiz. Xullas, mayli, opaga gapim shu ediki, opa, hadeb davlatni yomonlamaylik. Hukumatni yomonlamaylik. Ertaga balkim qanaqadir bir yordam berib qolar, qanaqadir bir eshitib qolar, u bu narsa degan holatlarda mana 3-4 oy o'tib ketdi, lekin hech qanaqangi foydasi yo'q. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Charchamayapsizlarmi? Xullas, hozir kun kechirishlar va hokazo narsalar. Men hozir to'g'risini aytadigan bo'lsam, o'sha promotorlar yana qayta avj olib ketdi. Yana boshqatdan rivojlanib ketdi. Mana juda ko'pchilik dunyo bo'yicha so'rayapti, bu holat nima bo'ldi, nima bilan tugadi, qanaqa bo'ldi? O oila qayerda yashayapti? Nima qilib kun kechiryapti? Nima qilib kun ko'ryapti? Nimani evaziga degan narsa savollar juda ko'payib ketdi. Xullas, mana o'zingizlarga qo'yib beray. Mana gapiringlar, nima gap bo'ldi, nima holatlar bo'ldi? Assalomu alaykum, Otabek aka. Assalomu alaykum hammaga. Rahmat shuncha izlab kelibsiz. Meni Toshkentdan kelibsiz. Men o'zi kechga ishdan kelaman, charchayman, to'g'risida. Bolalarni boqish kerak, nima qilsam? Rahmat. Ko'zingiz ham yorilib ketyapti. Rahmat aka, shuncha izlab kelibsiz. Uy joydan ko'nglim to'q, Otabek aka. Sizga o'zimdan ko'proq ishonaman. Chunki uy joyni qo'limga topshirasiz. Siz unda yomon yigit emasiz. Mana boshidan yordam berib kelyapsiz. Oxirigacha yordam beraman deb o'zingizga o'zingiz so'z berdingiz. Qolganini-ku, mana aytganingizda davlat yomon, davlat yomon demaylik, mana o'ziga qo'yib berdik. Mana oraga siyomga qilmay ketdingiz. Bir oy, 2 oy bo'lib qoldi mana. Hech qanday foyda yo'q. Hech qanday ishiga bordim. Ha, singlim hal bo'ladi, bir daftarga yozib qo'yadi, foydasi yo'q. Oddiygina karantin bo'ldi oraga. Karantin bo'lgandan keyin o'g'limni borib sunnat qildirib keldim. Bu yil maktabga chiqadi, Otabek aka. Hokimni qabuliga bordim. Hokim buvani ko'rmadim, dino hokimini. Oddiy sherdagi yordamchilarga aytdimki, hokim buva meni homiylikka olgan, yordam berib turinglar, hozir karantinga ish yo'q. O'g'limni sunnat qildirganman, maktabga chiqadi dedim. Mayli dedi, indamay ketdi. Bolalar yiydi, kiyadi. Shahada topa bilan ham uchrashdim. Mayli yordam beramiz dedi, yo'q dedi. Qayerga borsam yordam beringizlar desam yo'q deydi, indamay chiqib kel. Mana 3-4 oydan beri umuman bir sado oddiy moddiy va ma'naviyni undirish bo'yicha ham foyda yo'qda. 2 oy aqa yugurdik, buqa yugurdim, foydasi bo'lmadi. Nima qiladi yolg'on gapib? Otabek aka, mana o'zingiz keldingiz. Mana hammani ko'zicha gapiryapman. Sizga topshirmoqchiman shu ishlarni. Mana o'zingiz aytyapsiz, dinoliklarni yomon demaylik deb o'zingiz mana aytyapsiz. Mayli endi dinoliklar deyman demaymiz, mana endi o'sha ish o'sha joyiga qoladi, mana o'zingiz shug'ullaning endi. Xafa bo'lmasin bizdan, biz shuncha kutdik, yetadi. To'g'risida, men hozir bir joyga yashayotgandim, meni chaqirdi telefon qilib. Ikkita balam bilan ishga boraman, kelaman, kun qanday issiq o'zingiz bilasiz. Ikkita balani boqish kerak. Mana shu yerga keldim hozir, bergan turmayman, to'g'risini aytsam. Shu yerdan keldim shu yerga, nima qilish kerak? Ikkita balani boqish kerak. Xullas, mana hozir ancha paytdan beri men kod bo'lib qoldim. Sizlar bilan xabarlashib bu narsa qilib turdiki, baribir o'sha sud masalasi ko'rilayotgan edi, uy-joy masalasi bo'yicha, to'g'rimi? Uy-joyda, ya'ni yo sizlarga yoki o'sha qurgan pullilarni undirib berish to'g'risida bo'layotgan. Shu holat bo'yicha nima bo'ldi? Nima uchun ular kelmadi? Qarang, masalan, pushtami kimdir xabar berar ekan-ku, o'sha sud bo'yicha ogohlantirish kerak, chaqiruv qog'oz beradi, ogohlantirish kerak shu masala bo'yicha sud bo'lyapti, kelinglar deyishga. Sud bo'lyapti, bo'ldi, boshqa gap yo'q. U biz moddiy va ma'naviyga chaqiryaptimi, yo uy-joy masalasiga chaqiryaptimi, bilmaymiz, aytmaydi. Borsak Handalov Gulmurod kelmaydi. Menimcha shu el yurtdan uyalgani uchun kelmaydimi, o'g'lini jo'natadi. O'g'li keladi. Ha, so'kkangich o'g'li? Ha, o'g'li, so'kkan o'g'li. Siz so'kkan ekan-ku, shu yerda ham sud zaliga, shu eshik og'ziga kiritganda ham so'kadi bizga qarab. Har xil gaplarni gapir. Nima men uni xotinimidim, nima men uni singlisimidim, otasini kaltaklagani yetadi menga, shu yerdagilar ham bir og'iz gapirmaydi. O'zingdan bo'ldi-ku dedi menga qarab. Shu yerda ham qalang el yurtni oldida menga har xil gaplarni gapiradi. Haqqi yo'q-ku. Haqqi yo'q-ku gapirishga. Otasini
otası urgan yegan kaltaklarim yetadi otasidan. Otasi kelsin, handal Gulmurod kelsin. Menimcha shu aytganimdek, el yurtdan uyalgani uchun ham kela olmaydi. 2-3 marta bordim, o'g'li bordi. Handal Gulmurodni o'zi bormasa sudga borishdi nima keragi bor Otabek aka? Haqiqat yo'q. Umuman yo'q. Mana oddiy bugun mana shu oy 2-chi oy ketyapti. Ijroga boraman. Her iki günde varımı şansayız. İki de balamda koyamın. Her iki gün, üç günde varımı. Ben ikinci ay kedi yaptı. Alimit oğanım yok. Bursun oğanım. Vermeydi. Bollardan haberleşmedi o. Bollardan bir gün eşik dağızıya kigenek. Darozaga. Biz de şimdi kayır yaşayışımızı bilmek. Şehir buamda uyuluk için bilip koyan. Kigenek de bollarımı çakırıp gepleşkenek. Ben bilen kete sağımı de. Bollamda suyağı... Suyagi qotib katta bo'lganda ko'ziga ko'rindim. Otabek aka, men qanday kunlarni kechirdim. Men aytdim, men dedim, bolamni bermayman dedim. Keyin o'g'lim aytdi, o'g'il bola yolg'on gapirmaydi. Aya dedi, biz dedi, sizni tashlab ketmaymiz dedi. O'g'limni qarangda, nima desam ekan. Maydagina go'dakni miyasini zaharlashga o'tibdi, shu yilga o'tibdi. Men eshitdim, meni uyimga bir qayerdagi bir ayolni olib kelib yashayotgan ekan, yashirar ekan hammadan. Endi uni meni bolalarimni olib borib ona qilmoqchi. Men o'rnimda chiqib bosa olmaydi. Men bolalarimni berib qo'ymayman. Men shuncha katta qildim, buyog'iga ham katta qilaman. Bermayman bolalarimni. Bu yerga kelmasin ham otasi bo'lsa ham. Shu paytgacha qayerda edi? Gapni to'g'risida Otabek aka. Mana shu yil yashamadinglar, o'sha ketishdi, necha yil ketdi? 5 yil ketdi. Endi ko'rindimi bolalari ko'ziga? Qayerdagi bir ayolni olib kelib to'g'rimi, noto'g'rimi xudo biladi. Gunohiga botmayman-u. Meni uyimga yashatirishga nima haqqi bor? Meni al zaksim kesilgani yo'q. Mana zaks qog'oz olib chiqishim ham mumkin. Sumkamga turibdi. Haqqi yo'q. Meni al narsalarim turibdi. Begona ayolning narsalarimga qo'l tekizishga haqqi yo'q. Yashirar ekan, ko'chadan bir o'yarim ko'rmasin, uyiga saqlayotgan ekan. Haqqi yo'q-ku narsaga. Meni aytaymanki, meni yotoq joyim bor u yerga. Hamma narsam turibdi. Hech narsam olganim yo'q. Bitta kiyimimdan boshqa. Hamma narsam turibdi. Yaqin o'rtada shu siz bilan gaplashganimdan keyin gaplashmaganimga ham bir 2 oylar bo'lib qoldi. Undan oldin ham ancha bo'lib ketdi uyga borganim yo'q. To'g'risida eshikdan qadam bosganim, o'sha syomka qilgan paytlaringiz bor edim. Gaz balonlarini o'g'irlab ketgan, narsalar. Gaz balonlarim, hamma narsamni o'g'irlab ketgan. Shuning zo'rmi deng? Mayli, olaversin. Xudo beradi menga ham. Lekin meni yotoq joyimga yotmasin. Men hammani ko'zcha aytayapman. Qayerdagi bir ayolni deb meni bolalaridan voz kechib ketdi. Qarangda erkakning ahvoli. Mayli, men roziman chunki u erkak otalikka ham, erlikka ham arzimaydi. Men hammani ko'zcha aytaman. Menga unda erkak kerak emas, to'g'risini aytsam. Yarashamanda keldim o'zi. Keldi, ilandi eshikka. Men aytdim, sen dedim, menga kerak emassan dedim. Erga ham arzimaysan, bolalarga otalg'im qila olmaysan dedim. Kerak emassan dedim men aytdim. Ilandi menga. Bilmayman, bir moshin minib keldi, ikkinchi payt kelgan payt. Menga kerak emas unda erkak. Kerak bo'lganda 5 yil tashab ketmasdi men bilan bolalarimni. Xullas, mana hozir juda ko'pchilik shu so'ragani uchun yarim kechasi bo'lsa, mana yo'l yurib keldim-da, endi sizlarni oldinglar keldim. Avvalambor uzr so'rayman sizlarni bezovta qilib olganim uchun. Yo'q, yo'q. Mingdan ming rahmat sizga. Men tumur gaplashay, ko'ray, hali nima holatlar bo'lyapti, nima gap so'z degan holatda men shu keldim. Mandan boshqa ham juda ko'pchilik qiziqyapti. Juda ko'pchilik so'raganda butun dunyo bo'yicha so'rayapti, to'g'risi. Agar YouTube ga kirsanglar, u ham hozir hammasi sizlarni prosmotringlar, sizlarni videolar yana boshqatdan yurdi xullas. Mayli, endi qo'ldan kelgancha harakat qilamiz. Avvalambor mana shu viloyat hokimiga katta rahmat. Shu viloyat hokimi qabul qilib bo'ldi deb mana Dino tuman hokimini chaqirtirib oldiga. Mana hozir yangi uy qurilyapti sizlarga. Hozir o'sha uyni qurib bo'lganiga men pullarini to'lab, boshqa qilib sizni nomingizga aformat qilishimiz kerak. U sizni nomingizga aformat qilishdan oldin siz zaksni kesishingiz kerak. Zaksni kesishingiz kerak. Ertaga namoqdagi xo'jayiningiz bilmayman, endi qanaqa odam, nimaligini bilmayman. Ertaga o'sha uyga ham da'vo qilishi mumkin. Yetta hokimiyat tomonidan sizga aformat qilib beriladi uy. To'g'risini aytadigan bo'lsak, hozir mana o'zingizlar ham bilasizlar, shu 3000 dollar pul tushgan. O'sha pulni uyga to'laymiz. Bu yog'ini endi xudo poshsha. Endi biz borimizdan qo'limizdan kelgancha harakatimizni qilyapmiz. Endi bu yog'iga sudlarda ham nima holatlar bo'ladigan bo'lsa, dokansa boramiz. Dokansa boramiz. Ya'ni eng qiziq holati bitta narsani men tushunmadim. Yo qonun yo puli borligi boshqacha ishlaydi, yo bir bilmadim. Xullas,
sokgan mana sokgan o'g'li hozir men javobgarlikka tortilib turibman da. Qarang Otabek aka, meni urib 2 yildan beri mayib qilgan odam qamalmagan. Siz bizga yordam berib sizni shunchalik haqorat qilyaptimi? Haqqi yo'q. Men bilmayman endi buni. Men oxir dakasa boramiz, sudgacha borish kerak bo'lsa borishga boraveramiz. Biz erinmaymiz bunaqa narsalardan, ko'raveramiz. Hammani boshida Xudo bor. Endi mayli, balkim o'sha 50 yurtga meni sharmanda qilding, meni xalqqa ko'rsatding, u qilding, bu qilding deb turibman. Masalan, Alamzoda o'tirgan bo'lishi mumkin. Qudandasini oldida uyatli bo'lgandir, mahalla kuyi oldida uyatli bo'lgandir. O'g'li nima qilgan bo'lsa, o'zini holati bo'yicha, o'zini qilgan ishi bo'yicha, qilgan amali bo'yicha mana Xudo ko'rsatdi. Biz, men oddiy inson, men bo'ladigan bo'lsam, bu oddiy bir sababchi odam bo'ldim. Xudo ko'rsatmasin, bir tomir pomirga urib qo'yib, bir qattiqroq bir narsa kelganda edi, yo bir qattiqroq bir nitojaga tegib ketganda, o'lim bo'lgandachi. Otabek aka, u odam o'lsa ham bu dunyoliklar yordam bermaydi. Mana o'lganda nari berib qolimda to'g'risini aytsam, mana yordam bermadi. Kimga murojaat qildik masalan? Arzobardi, yirtib otdi betiga uchastka voy, bo'yniga olmaydi. Yani nima kutish mumkin aka bulardan? Yana bitta narsani tushunmayman. Mana uchastkavoylarni men qilgan bo'lsam, Xudo guvoh, men yaxshilik qildim o'sha uchastkavoyga. Lekin yana bularni ko'rib qoldim yo'lda. Nima o'zingiz aytib beringlar, izvatcha qilishini, so'rashini. Yo'lda ko'rib qoldim o'sha ismi familiyas kim edi? Qulmatov Zayir. Qulmatov Zayirdan. Ha, opa dedi, ha, dedim. Ha, yaxshi mukojon, zo'rmi dedim. Salomlashdim. Ha, nima bo'ldi ishlaringiz? U bu deyapti-da, keyin aytyapti. Ha, Otabek aka yordam beryaptim, blogerlaring. Bizga ishonmaydi-da, blogerga ishonib deydi. Yordam beryapti, tashlab ketmadimi? U bu deyapti-da, men aytdim, yo'q, tashlab ketmadi. Haqiqiy inson o'zi ekan dedim. Sudam o'zi, sudiya ham o'zi, hokim ham o'zi, hammasi Otabek aka ekan dedim. U darajada. Yo, to'g'ri-da, nima deysiz? 2 yildan beri yordam bermagan, eshikmi eshik yurdik, yordam bermadi hech kim. To'g'ri. Men masalan shunday deb tushundim. Unga masalan shu gapni aytdim. Lekin siz forma kiyishga noloyiq odamsiz. Nima kiyib yuribsiz formani dedim. To'g'ri-da, meni balam 2 yildan beri kalta kiydi. Ular bir mayli aytdim, o'zingiz bolangiz bir shapaloq urayapsiz, meni qo'yasizmi dedim. Shu kunda o'zi qamatib yo'q qilasiz dedim. Mana eng menga achinarli bo'lgan tarafim bilasizlarmi, sizlarni Termizga olib borib, hali fohishaxonaga joylashtirmoqchi bo'lganim. Mayli, shu bilan ham o'tdim, lekin men iltimos qilardim sizlardan, sal tilga ehtiyot bo'linglar, sal bir aqlni ishlatinglar. Sizlarda ham opa bor, singil bor, ona bor va hokazo ayol zoti uylarda bor. O'shani o'rniga bir 2 minutga qo'yib ko'ringlar, 2 minutga. Ana men o'shandan keyin sizlarga bir salom beraman-da. Lekin bunaq qilib ayol kishini xo'rlash, boshqa qilish, lekin bilmayman, qaysi bir shaytonga ham xush kelmasa kerak, to'g'risi. Qaysi ishga borsak, birinchi yilni so'raydi. Blogerlaring hali ishlayapsizlarmi, tashlab ketdimi deydi. Hali tashlab ketmaydi dedim. Hayotimiz davom etayotgan ekan dedim, aka biz bilan dedim. Yo, men Xudo xolasa takansa boraman, endi bu ish bo'yicha Xudo xolasa sizlarni bir vatanli qilib, uyli qilib, joyli qilib, endi Xudo xolasa qo'ldan kelgancha harakatimizni qilamiz. Lekin baribir qonun doirasida bo'ladi hamma narsa, inshaalloh. Lekin qonun doirasida Surxondaryoda sal holatlar to'g'risi men kulgim ham kelyapti, asabim ham buzilyapti. Ular nima deyishni bilmayapman. Ana qaranglar-da, men o'sha ayollarga yordam berdim, misol. O'sha ayollarga yordam berdim. Uchastkavoylar eshitmadi, ichki ishlar bitta yarim hech kim eshitmadi, daje hokimiyat ham eshitmadi. Eshitmadi. Eshitmagandan keyin mana hozir men yordam berdim, lekin men javob beraman. Ya'ni nima uchun? Bir tarafdan o'sha doktorni xalq oldida ko'rsatganim, ikkinchi tarafdan ichki ishlarda obro'yini yerga tiqqanim, uchinchi tarafdan prokuratura ham obro'sizlantirdimmi, bilmayman, nima qildim ularga, men tushunmayman. Lekin hozir men dushmandan battar bo'yuribman-da. Mayli, Xudo bor hammani bosdi. Qarang, Otabek aka, gapingizni bo'ldim. Siz Sandalov Gulmurodni hamma aybini odamlar o'zi ochib beraverdi. Alamiga chidayolmay sizni yomon ko'rib qoldi. Yaxshi insonligingizni ko'ra olmayapti. Butun el yurtga qarang. Butun el yurtga beti yerga qarab qoldi, osmonga qarab yurardi. Xullas, endi bizning maqsadimiz sizlardan xabar olish edi. Rahmat shuncha. Nima gap, nima so'z degan holatlarda arzimagan bo'lsa ham ozgina narsamiz bor sizlarga berib. Rahmat shuncha hurmat qilib kelibsiz. Rahmat Otabek aka, siz doim sizni yo'lingizni Xudo ochadi, chunki siz yaxshi insonsiz. Inshaalloh. Shuning uchun hali ko'ngilni cho'ktirmang. Hali bolalaringizga keraksiz. Hali u bolalarni
kelajak avlodga bir chiroyli bir barkamol avlod qilib yetishtirib, bir kerakli kadr qilib, xudo biladi ertaga balkim otasi ko'rib uyalar ish qilgan ishlariga, bir katta bir joyda bir qaysi bir mansabda egallar. Buni Alloh biladi. O'shaning uchun mani boshimdan ko'p narsa o'tganda mana sinfdoshim guvoh bitta narsaga. Domlalar nuqul san odam bo'lmaysan, qamalib ketasan derdi-da. Domlalarimizni uyaltirgan joyim bor-da. Shuning uchun yigitni baxti bilan o'zi bilan o'ynashsin, o'ynashib, baxti bilan o'ynashma degan. Ertaga bu bola bilmayman, ertaga kim bo'lib ketishi mumkin. Yoshlikda endi bo'lib turadi har xil. O'shuning uchun g'alamisi sog'lig'ini ehtiyot qilaydi. Mana biz alhamdulillah Xudoga shukr, mana davolanib yaxshi bo'lib chiqdi. Alhamdulillah, yaxshi. Sizlar kasal bo'lmaysizlar, hech qachon. Xudo xolasa dakansa boringlar. Alloh yaxshi ko'rgan odamiga sinov beradi. Shu suygan odamiga sinov beradi. Ishqilib shu Allohning nazarida ekansizlar. Xandalib Gulmurod Otabek akani ta'qib qilishga yoki haqorat qilishga umuman haqqi yo'q deb o'ylayman. Mayli endi. Yo'q aka. Qizim 2 yildan beri kaltagida hech kim eshitmadi. Lekin siz mayli, siz ham mayli gapirgan bo'lsangiz gapirgandirsiz, faqatgina shu qizni tarafini ol. Mana qo'llarini ko'rdingiz-ku, qanday tilib tashlaganini. İnsan deyip şöyle tırladım, çırırladım. Sizde hakkı yok Handa Alp Gülmurat'a. Eştip koysun Handa Alp Gülmurat'a. Otobüyükken hakaret kılışı hakkı yok. O zaman organ için cevap versin. İki yıl organ için, keltekleken için cevap versin. Ben bir tane cüde kubçeli savol verdi. Nama uçun uşu doktor kamalmadı. Nama uçun uğur dedi. Savol verdi de bana. Yani ulagi opsiya hammaga men bitta javobim bu narsaga qamalmaslik uchun boshqa bo'lmaslik uchun mana o'zingiz ham bilasizlar bunga uchastkaviy sabab og'ir tan jarohatini yengil tan jarohati qilib o'tkazib keldi ekspertizada. Shunday qildi. O'sha holat bo'yicha mana javobgarlikka tortilmadi. Endi bilmadim kimdir u doktordan muttahammi yo bilmayman nima sababdan. Qarang Otabek aka, uni jazosini inson bera olmaganimiz Xudo beradi jazosini. Xudoning jazosidan hech kim qochib qutula olmaydi. Odamzoddan qochib qutulishi mumkin, lekin Xudodan qochib qutula olmaydi. Aytganingizdek, to'g'ri yo'l yurib, to'g'ri halol mehnat qilsa hech kim Xudoning oldiga nima bo'lmaydi. O'shancha aytibman, bu uchastkaga narsalarni kamiga olib borib, qaysidir fohishxonaga joylashtirmoqchi bo'ldi. Ammam deydimi? Bilmayman, ammam deydi dedimi? Ammam deydi shekilli, sherik kvartiraga turganman xotinim bilan deydi. Yo, u uchastkaga keyin mendan mayda ekan Otabek. 93 ekan. Ukam qator, men undan 2-3 yosh kattaman. Qarang, yig'ing gapirdi. Hali ham xotinim bilan turganman deydi. Bilmadim. Yana taksiga chiqqanimizda qo'limdan mashin tortyapti. Tushasiz opa deyapti. Haqqingiz yo'q meni majburlashga. Nima haqingiz bor dedim. Taksi chemadan nima haqingiz bor deb kechasi bir masalan men aytdim, ekspertizdan o'tish kerak bo'lsa ertaga o'tamiz, kelamiz deb. Yo'q opa, tushasiz deydi. Ketmaydi deydi, yani, zo'rlik qilyapti. Shuni tortib taksini olib majburlab keldi. Yaxshi endi sizni ko'chada uchratdik. Shundan beri xabar ham olmaydi sizlarda. Qanaqa yursizlar, nima qilib yursizlar? Yo'q, ko'rmay ketdim shundan beri. Ha, ko'rib, hozir o'rniga boshqa bo'lgan bo'lsa kerak. Uni o'rniga o'sha ham Xatoyga keldimi oldinglarga? Ko'rishdimi? Yo'q, kelgan yo'q. Kelgani yo'qmi? Yo'q. Bu shunaqa tizimda endi mayli hech kimni yomonlash niyatim yo'q, xullas. Yomonlamaymiz aka, biz hech kimni. Xafa bo'lmasin, to'g'risi bir tarafdan kulgim kelyapti, bir tarafdan asabim buzilyapti. Mana o'sha holat, mana shunaqa ahvol. Xullas, mana hamma-hammalarga katta rahmat. Joningizlar sog' bo'lsa, mana xullas kartaga o'sha pul tushgan. Xudo xolasa ertaga ilninga, xudo xolasa mana uy bitib qolsa, borib to'lov qilib, bo'lsa qilib, ungacha dokumentlaringizni hal qilasiz. Sizlar sizning nomingizga aformat qilib, shu uyga kirib, bemalol xudo xolasa bir uy to'yda bir osh chiqib berasizlar, yeymiz ketamiz. Osh bo'lsa osh ekan Otabek aka, nas bo'lsa qo'y sevib chaqiraman. Bolalarim to'yiga chaqiraman nas. Mana u masalan uy joy berganda ham zaksim kesilmasa, mana hamma el yurt, butun viloyat hokimi, dinov, toshkentliklar hamma biladi meni qanday ahvolda uy joy olib berganingizni. Tushunar hech bo'lmasa. Kesilmasa ham biladi aka mana. Biladi-ku, hamma biladi. Qanday zo'ravonlik qilib olib qo'yishga haqqi yo'q. Qaysi narsalar bor-da? Qonunda shu narsalar bor. Qonunda mayli shu narsa bo'lsa, er xotinni o'rtasida topilgan mol-mulk degan narsa bor-da, ertaga da'vo kiritib qolsa, shunaqa holatlar bor. Mayli, gapingizni bo'lyapman Otabekka, bizni chaqirdi mana ular sudga berganki, uyni bo'shatish haqida bizni aldab chaqiryapti-da. Telefonda men pochtachiman deb kimdir aldab chaqirdi, sud kuni mana shu kun dedi, lekin o'g'li bordi. Hakirdik, sud zaliga kirish joyida haqorat qildi o'g'li. Bir ham past ketayotgani, shunday haqorat qilyapti bizga qarab. Shu sudyaning yoniga kirdik, yana haqorat qildi. Keyin sudyaga aytayapman. Nima uchun sizni ko'zingizda haqorat qildi dedim. Indamayapsiz-ku dedim. Siz agar dedi, siz shunday gapirib yursangiz, sud zalidan chiqarib yuboraman dedi.
sizge? Menga aytdi. Nima uchun dedim? Uniga dedim. Ko'zingiz o'ngidan haqorat qilyapsiz, mana qizim. Ayt. Ko'z o'ngingizda haqorat qilyapti dedim. Nima uchun meni chiqarib yuborasiz aka dedim. Bu nima degani dedim. Men tushunmadim dedim. Mayli, bo'lgan xudo insof bersin xullas. Sizlarga katta rahmat. Xullas ko'ngil cho'ktirmanglar. Xudo xolasa hammasi darishi bo'lsa yuraveramiz. Sizga rahmat aka. Biz shundan Toshkentdan biz yerga izlab kelganimiz uchun sizga rahmat. Mana uyimizga keltirib shu opa mayli sarson bo'lmasin shu ikkita bola bilan deb biz uyimizga kelganingizga sizga katta rahmat. Joningiz sog' bo'lsin. Rahmat sizga. Xullas sizlarga hammalarga katta rahmat. Mana shu bergan ehsoningizga ehson deb hisoblaysizlarmi, yordam deb hisoblaysizlarmi? Hammalarga rahmat. Alloh rozi bo'lsin sizlardan. Xudo xolasa mana shu oilani uyli joyli qilib inshaalloh tashab qo'ymaymiz. Agar bizga qo'shilmoqchi bo'ladiganlar bo'lsa, mana telefon har doim ishlaydi, bemalol. Kimga nima yordam bo'ladigan bo'lsa, mana opaning nomerlari ham ishlaydi, meniki ham ishlaydi. Bexijolat telefon qilib aloqaga chiqib bog'lanishingiz mumkin. Hammalarga rahmat. Agar musofirda yurgan mana shu sizlarni qo'llab-quvvatlab turgan mehmonlarimiz bor, yaxshi insonlarimiz bor, xojonalarimiz bor, xojotalarimiz bor, yosh ulug'lari bor. Juda ko'pchilik o'sha videolaringizni yig'lab ko'rdi. Yig'lab ko'rdi. Halo deydi. Yig'lab telefon qilgan joylari bor. Qanchaydi aka? Mana gapinglar bo'lsa bemalol. U hali ham aytgandek dengizdan bir tomchi, undan battar qirg'inlari bo'lgan. Hali ham bir xil joylarim og'riydi, to'g'risida. Aytganingizda ham men ko'chada ketaveraman, hamma meni tanib qo'ygan Otabek aka. Kelin deydi, qanday yuribsiz, shuncha tayoqdan kiyinam deydi. Masalan, hamma narsani aytdim, necha marta tayoq yeganlarimni. 2 yildan beri tayoq yeganman. Hamma ko'rsa aytadi, rahmat deydi, sizni ko'p maqtaydi. Rahmat deydi shu Otabekaga deydi, seni deydi shuncha himoya qildi. Bu dinoliklar deydi, umuman deydi yordam bermaydi deydi. O'zini deydi, manfaatini ko'zlab qolgan deydi. Bularga deydi, kuni tar bo'lsa bo'ldi deb ko'plar sizni maqtaydi. Rahmat sizga. Ko'chaga yursam ham, qayerga borsam ham meni tanidi, keyin sizni so'raydi. Musofirga aka-ukalarimizga, hojona, hojotalarimizga, barcha yurtdoshlarimizga rahmat aytamiz. Kattadan katta rahmat deymiz. Borligingizga shukr. Rahmat. Qo'llab-quvvatlab turganlaringiz uchun shukr. Sizga ham katta rahmat Otabek aka. Joningiz sog' bo'lsin. Shundan bizni yo'qlab kelganingiz uchun sizga katta rahmat. Sizlar bizni qo'llab-quvvatlab tursalaringiz, biz doim kuchli bo'lib turamiz Otabek aka. Doim siz ham, biz ham. Faqat qarang, dinolikni xodimlari ham yordam bera olmaydi. El yurtimiz yordam beradi. Qo'llab-quvvatlab tursa bo'ldi. Dinovni xodimlari nima desamkin, yurtdoshlarimizga bo'la olmaydi. Ular o'zining manfaatini ko'zlaydi. Mana shuncha aytganingizdek mablag' tushibdi. El yurtimizni yurtdoshlarimiz tashaganda shu hamma mablag'ni aytganingizdek, bular bizni qo'llab-quvvatlasa biz doim kuchli bo'lib yuramiz. Sizga ham rahmat, kattakon rahmat. Shag'dan izlab kelibsiz, rahmat sizga, kattakon rahmat. Xullas hammalarga rahmat, sog' bo'linglar, omon bo'linglar. Xullas mana hozir yo'l yurib kelganmiz, charchoqlar dahshat. Xullas endi hammalarga sog'lik omonlikda, yaxshi kunlarda ko'rish nasib qilsin inshaalloh. O'zingizlarni ehtiyot qilinglar. Hammalarga katta rahmat. Alloh rozi bo'lsin sizlardan.